2018 yilga oz qoldi. Qorbobo dunyoning bu tarafida Santa Claus. Santa bo'lish uchun oppoq soqol, qizil kiyimning o'zi yetarli emas. Treningdan o'tish kerak. Maxsus maktabda o'qishadi. Charlie Howard Santa maktabida mashg'ulotlar boshlanib ketgan. 250 nafar qorbobo Rojdestvoga tayyorlanmoqda. Charlie Howard Nyu-Yorkda an'anaviy shukronalik kuni paradida 17 yil Santa Claus obrazida ishtirok etgan. O'shandayoq uning obrazi klassikaga aylangan edi. Howard 1937-yilda maktabini ochdi. At that time there was a great need for U paytda yaxshi santalarga ehtiyoj katta edi. Bizning tasavvurimizdagi ijobiy, olijanob obrazni yaratib bera oladiganlar esa ozchilik bo'lgan. Shuning uchun bu dargoh ochilgan. Hozir bunday muammo yo'q. Santa obrazini o'zlashtirishda imo-ishora bilan muloqot, pardoz-andoz va kiyinish, yangi chiqqan mavsumiy o'yinchoqlar, hatto kiyik haqida faktlarni o'rganishadi. Ular radio, televizion intervyularda qatnashish mahoratini oshiradi. Qorbobolarga bu biznesdan qanday soliq to'lash ham o'rgatiladi. Robert Davis Michigan shtatidan 30 yildan beri santalik qiladi. Bu maktabda bir necha bor o'qigan. Qilayotgan ishingizning qanchalik ustasi bo'lmang, yanada o'sish mumkin. Santa maktabiga kelib o'qiganingiz uchun emas, yoqtirgan ishingizni yana 250 odam sidqi dildan qilayotganini ko'rib, har safar nimadir o'rganadi odam. Maktab shu kungacha nechta Santa Claus tayyorlagani aniq emas. 80 yil mobaynida kamida 15 ming deb taxmin qilinadi. Shimoliy Amerika, Janubiy Amerika, Yevropa, Afrika va Avstraliyadan talabalar kelgan. Bu yil AQShning 50 shtatidan hamda Kanada, Daniya, Yangi Zelandiya va Norvegiyadan ham bor. Fred Ostayer bu yerga 8-chi marta kelishi. 65 yildan beri har Rojdestvoda qorboboman. Santa obrazidagilar bayram kayfiyatini ulashishga intiladi. Bolalarga Santaning qarindoshimiz deb o'zini tanishtiradi. Quruq va'dalar bermaydi. Orzuingiz amalga oshishi uchun harakat qilamiz, deydi xolos. Qachonki bolalar bilan uchrashmay, ishimni sidqi dildan qilaman. 5 daqiqa muloqot qilsak ham bola yil bo'yi eslab yursin. Charlie Howard maktabi Santa moridan kiradigan mavsumiy mehmon emas. U aslida qalb qo'ridan joy oladigan mehmon bo'lishi kerakligini shior qilib olgan. Erika Sellest, Farog'at Eshbekova, Amerika ovozi, Washington.